coucher? Seni qaynonang. Salom, salom. Gapimni eshit. Siz bilan gaplashish yoqimli ish emas. Janob Arnov yutqazganini tan oldi. Men bilan bu ohangda gaplashishga qanday haddi sig'adi? Birortangiz meni chimchilang. Shu Arnovmi? Bu u emas. Yo, tovba. Yutqazgach, tiling aylanmay qoladi. Qo'shi kumari gupta. Yuragingiz 11 ni o'zi 11. 11 emas, u ham 1. Qo'rqdingmi? Nega qo'rqarkanman?